Assalomu alaykum. Nержавейкадан mana qabr yozuvlarini tayyorlab, vodiy bo'ylab Toshkentgacha tarqatyapmiz. Manzilimiz Shahrixonda. Xo'p, bularni narxi tillalik ramkaligimiz 450 ming so'mlik. Bu oq variantimiz 400 ming so'mlik. Bizni manzil Shahrixonda. Bizda нержавейка dan bo'lgan baryerlar, premium класс качество dagilar bor. Mana bularimiz 350 ming so'mdan chiqyapti. Ushbu nomerlar orqali Telegramdan yozsanglar, 3 kun bilan 5 kun oralig'ida tayyor bo'ladi. Доставка xizmati yo'q. Viloyatlarga mashinalardan chiqarib yuboryapmiz. Agar Shahrixonda manzilinglarga kelaman desanglar, Chinobod ko'chada Rizo gul do'koniga yetmasdan, Bobur aptekadan pastga tushganda bo'ladi.